Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda dollari borlarga tezkor xabar tarqaldi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Markaziy bank 14 martdan boshlab xorijiy valyutaning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 18.15 so'mga ko'tarilib, 11420 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli esa 1.51 so'mga ko'tarilib, 151 so'mi 14 tiyin bo'ldi.